Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Agroservis do'konimizdagi original texnomatta blogimizni bugun dalaga olib kelganmiz. Ko'pchilik ukam katta dalam bor, uni ichiga pomidor, bodring, qalampir, kartoshka ekkanman. O'shani mana shunaqa qushtalari, agatlarining ichini kultivatsiya qilish uchun, chopish uchun texnika kerak deganlar uchun sizlarga texnomatta blogimizni maslahat beramiz. Albatta bu texnomatta blogimizni ko'rib turganingizdek dalaga olib keldik. Bir qator sizlarga hozir lekin oralarini kultivatsiya qilishlarigacha ko'rsatib beraman. Hozir pomidorimizni agatini ichiga 35 cm bo'lib turibdi. Bu agatlarni ichiga tushib turib, hozir kultivatsiya qilib beraman. O'zingizlar bilasizlar, bu agatni ichiga katta traktorlar kirmaydi 100%. Ko'pchilik faqatgina hali ham ketmonda choptirib yuribdi akalar. Bitta mana shunaqa matta bloyni xarid qiladigan bo'lsangiz, hozir biz sizga ko'rsatamiz qanaqa kultivatsiya qilishlarini. Xuddi o'shunaqa qilib turib, o'zingizni 1 gektar, 1.5 gektargacha bo'lgan bog'laysiz. Bemalol kultivatsiya qilib ishlatsangiz bo'ladi. Xullas 10 ta 15 ta odam ol, madikor olib kelgan, choptirgan degan narsalar endi bo'lmaydi. Bitta matta blok bilan o'zingiz 1 gektar, 2 gektar bog'ingizni bemalol chopib, kultivatsiyasini qilib, agatigacha olsangiz bo'ladi. Bir qator sizlarga hozir ishlashlarini ko'rsatib beraman. Xo'p. Ishlashlarini ko'rdilaring. Birinchi xotda yurganlar endi agatimizning ichi namligini hisobiga mana katta-katta kesaklar chiqarib tashlayapti. Chiqarishining sababi suv ochilganiga atigi 3 kun bo'lgan, o'shaning uchun yer yaxshi qurimagan. Prosta video olish uchun bir qator sizlarga yurib ko'rsatib beryapmiz. Lekin mana bunaqa katta-katta kesaklar chiqyapti. Ukam bunaqa kesak bo'lsa bo'lmaydi deganlar uchun ikkinchi xotiga mana yurganimizdan keyin umuman bunaqa kesaklar qolmayapti. Hamda chuqurligini ham bitta ko'rsatib tekshiramiz uni. O'zi haydab ketgan joy mana ko'rdilaring 0 haydalmagan agatida chuqurligi 20 25 cm chuqurlikda haydab beryapti. Agar xohlasalaring yana bir sulo yuradigan bo'lsalaring bundan ham chuqurroq qilib olib beradi. Xullas kimdagi mana shunaqa matta bloklar oqtarib yurgan bo'lsa yoki dalasini nima bilan kultivatsiya qilishdi o'ylab yurgan bo'lsa matta blok maslahat beramiz. Kimdaki mana shunaqa original texnomatta bloklarni xarid qilmoqchi bo'lsa, ekranni past tomonida nomerlarimizni qoldir ketyapmiz. Kelib bemalol agroservis do'konlariga kelib, optim narxlarda original texnomatta bloklarni xarid qilib olishlaringni maslahat beramiz. Yana bir qator ishlarni ko'ramiz.
katta bo'lgan qancha chuqurlikda oladi deganlar uchun bitta mana eng chuqur holatini ko'rsataman sizlarga. Mana tug'ilgan joyi. Turpoqlarni olib ko'rsatib beramiz. Mana akalar, eng chuqur holati 30-35 cm-gacha chuqurlikda oladi. Xo'p, keyin agatni ichi ekan, sen pomidorning ichida yuryapsan, agatni ichi 35 cm ekan. Bizda ekinni ichi 30-25 cm. Bunga qanaqa bo'ladi deganlar uchun 30-35-25gacha bo'lgan tor agatlarni ichiga bemalol tushib ishlab beradi. Xullas akalar, mehnatni qadrlab, beta-beta laykni bosib qo'yadigan bo'lsalar, xuddi shunaqa videolardan ko'proq chiqarishga harakat qilamiz. Va kimdan-kim shundan matabolik olmoqchi bo'lsa, ekranda pastda nomerlar qoldirib ketdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat, jonlaringiz sog' bo'lsin. Ko'rdilaring, hozir kultivatsiya qilib chiqdik. Endi kultivatsiya qilgan joyinga ukam agatini qanday olamiz, ketmonni olamizmi deganlar uchun o'zini maxsus temir g'ildiraklari bor. Bu temir g'ildiraklarini qo'yasizlar va orqa tomonida o'sha mashhur pluglari. Pulugini bitta qo'yasizda bemalol agatini olishingiz mumkin. Hozir bir qator sizlarga agat olishni ham ko'rsatdim. Aytib o'tganimdek, o'zim chopib kultivatsiya qilib chiqdim. Endi agat olishni bir qator ko'rasizlar. Yurishlari o'sha-o'shaga. Har to'g'ri. Akalar ko'rishinglar mumkin.